Siz bu voqeani eshitganingizdan keyin qaysidir inson sizni turtolsa, sal o'ylab turib, sal bilib bilmay gapirmasdan odamga o'xshab gaplashasiz degan umiddaman. Shu voqeani eshitganingizdan keyin qo'lim turgan Jentran bagaj. Shu bagajni menga shu Jentran shoferni o'zi sotib ketdilar va aka, bitta voqea aytib beraman. Shuni подписчик laringizga aytib bering, kimgadir manfaatli bo'ladi degan maqsadda aytib bering dedilar. Hop aka, qani gapirib beringchi dedim. Aytdilarki, bozorga tushdim. Bozorga tushdim, стоянка ga qo'yib ketdim. Va qaytib chiqsam, bagajim pachoq va bamperim sinib yotibdi. Endi biz bolalar bilan tushuvdik va tepada bitta inson turibdilar, qarab Volgada. Va aytdilarki, Volgadagi aka, bo'ldi ukam, ustengga bor, man yengi olib beraman debdilar. Yonimdagi og'aynilarim, siz yengi olib berib nima qilasiz? Buni родной oldirish kerak aka, родной 500-600 dollar turadi deb aytishibdi. Man endi boshimga tushmagan, Jentrani endi olgan paytim, yengi olgan paytim edi. Man endi menga qizig'i yo'q, sepiladimi, qilib bersalar bo'ldi deb tursam, bolalar boshqacha tema aytishyapti. Agarda bitta dona detalingga краска tegsa, mashina narxi 1000 dollar tushib ketadi ukam, aka, og'ayni deb aytibdilar. Men cho'chib ketdim bu gapni eshitgandan keyin. Men bilmayman chunki dedim. Va родной olishga kelishdik va bo'lgan shoferga, okaga aytsam, manda unaqa pul yo'q. Man kira qiladigan insonman, yuk tashiyman. Bir oyda qilib bera olsam kerak. Hozir bor pulim bir bo'lsa 1 million 200 ming, 1,5 million so'm pulim bor. Uni ham uyimda turibdi, uyimni olib kelib beraman debdilar. Hop deb kutib turamiz, aka olib kelib bering. Kutib o'tirdik. Keldilar va o'g'illari bilan kelibdilar. Yur ukam, chetga qarab olgin deb mani chetga oldilar. Shofer aka, Volgadagi aka. Ukam, bu pul 1 million 350 ming so'm. Har kuni uyimga borganimda yoki kunora borganimda o'g'illarimga 20 ming, 30 ming berib yig'ganman shu pulni. Bolalarim yig'gan. Nimaga? Chunki Hasan, Husan o'g'illarim bor. Shularga велик olib beraman degan maqsadda yig'ilgan pul bu. Man hozir bolalarimni aldab olib chiqyapman. Ishonmagani uchun shu Husani keldi. Shu amaking shu olib kelib beradi велик bir oyda deb turib olib kelyapman. Iltimos sandan ukam. Shundoq aytgin. Bir oydan keyin велик ing keladi deb aytib qo'yib, ana yerda Hasan yig'layotibdi. Faqat noto'g'ri tushunma, man aldamayapman. Alloh guvoh, shunaqa narsa bo'lyapti dedilar. Keyin man mayli aka, yuring, aytaman deb aytdim. Ana bolalarning ko'zida yosh. Keyin pulni oldim, o'tirdik, bolalar bilan ketyapmiz, shunaqa bo'ldi desam, bolalar aytishyaptiki, bunaqa мошенник lar ko'payib ketgan, hammaga ishonavermagin deb aytishdi. Uka, man namozxon bolaman dedilar. 5 mahal namoz o'qiyman. O'shandan keyin masjidga kirdim, masjidda namoz o'qiyapman, hayolimda o'sha bolani yoshi, o'sha insonni gaplari. Uyga borib uxlayman desam, uxlolmayapman. Короче, faqatgina o'sha odamni o'yladim. Ishga borsam ham, qayoqqa borsam ham Alloh qudrati bilan aka, ishonasizmi, ishonmaysizmi, tush ko'rdim. O'sha inson Volgasiga ikkita велик ortayotgan ekan aka. O'shani ko'rib, xursand o'sha otani ko'rdim. Men soat 5 minut uxladim, uxlamadimmi? Shundan o'rnimdan turdimda. Kech payt OLXga kirib велик chilarni qidirdim. Man hozir велик ni olib kelib shu yoqqa qo'yib qo'ymasam, man uxlolmayman aka deb menga gapirib beryaptilar. Велик заказ qildirib olib keltirdim aka. 100 ming olib keladigan, yo'l kirasi oladigan 300 ming oldim. Mayli dedim. Shu велик ni ko'rdim, darvozangga tushirdim, shu yerda o'tirdim, qarab. Chunki anu bolalarning ko'zidagi yosh man tasavvur qilolmayman, sizga tushuntirib bera olmayman aka deyaptilar. Va ertasi kuni menga pasport berib ketdilar, eski pasport, bilsanglar orqasi прописка yozilgan bo'ladi. Uylariga topib bordim, прописка bo'yicha borsam, ukalari turar ekan. Ukalaridan so'rasam, tinchlikmi dedilar. Yo'q, tinchlik aka, yaxshiligi. Akangizda kerak edilar, Volga minadigan desam, aka past ko'chaga ko'chib ketganlar ular. O'sha yoqqa tushaverasiz dedilar. Borsam, haqiqatdan qiynalgan insonlar. Ertalab Vohlikdan borganman. Damas заказ qildirib, Damas orqasiga ikkita велик ni solib olib bordim Yandexda. Borsam, endi mashinani zavod qilayotgan ekanlar. Aka ko'rib meni cho'chib ketdilar. Ertalabdan borganimga, ukam hali vaqt bo'lmadi-yu. Endi 3-4 kun bo'ldi-yu, dedilar. Men quchoqlab yig'ladim shu insonni. Aka, man birovni gapiga ishonibman. O'zimni fikrim yo'q ekan, bir to'g'ri miya bola ekanman deb yubordim. Ming bor uzr aka deb uzr so'rayapman. Ko'zimda yosh, ana Damas shofiri menga hayron bo'lib qarayapti, nima bo'ldi o'zi bu yerda. Ikkita велик tushirdim. Bolalarni chaqiring dedim. Bolalar yo'qsirab chiqishdi va Man ularni baxtini ko'rib shunaqa xursand bo'lib ketdim. Masalan, bir oy degandim, mana 4 kunda olib kelib berolman velilaringni deyapman. Aytdi, shopir aka shokdalar. Endi bu gapni bekordan gapirmayapman, chunki men nima bo'lganini eshitdinglar. Bu kinodan yoki kitobdan olib berilayotgan narsa emas, bu o'zimizni hozirgi bo'layotgan hayotimizda bo'layotgan narsa. Ko'rsanglar bo'ladi, shu kentra bagaj orqali bo'layotgan bitta voqea. Bu gap bilan nima demoqchiman? To'g'ri, sizni qimmat olgan moshinangiz bitta detaliga краска sepilsa, 1000 dollar, 2000 dollar narxi tushib ketishi mumkin. Ну, lekin o'sha sizni urib olgan insonni bitta holidan xabar olinglarda. U oilasini rizqini sizlarni moshinanglarga ishlatadi. To'g'ri, o'zini xatosi, to'ppa to'g'ri, man hech qanaqa muammo emas, o'zini xatosi bilan bo'lgan shu narsa. Lekin hech kim darvozasidan bundoq chiqayotganda bitta moshinani borib uray deb chiqmaydida yoki mani urib olishsin deb chiqmaydi. Sal sharoit tushuning. Man o'zim запчасть sohasida ishlaganim uchun bunaqa voqealarni juda ko'pini eshitaman. Iltimos, sizlardan ozgina sal siz turtib olgan odam bilan sal suhbatlashib, bir dilidan gaplashing. Borishi bilan vala qilib tashlamanglar, iltimos. Shu gap. Oxirigacha ko'rganlarga kattakon rahmat deyman. Tan vayn payn ishlab olmanglar, tan buni ko'rdim.